Ha, plata ketgan. Bormi? Нагрузка beruvdilar endi unga. Batareyka o'lgan deydi. Batareyka dag'i o'lib qolavermasa ya. Yo'q, batareykadan emas. Shunaqa. Полировка нагрузка da o'sha полировка qildi. Ha, lekin bu tashvoradi bular. Нагрузка da. Batareyka ustiga chiqib qo'yadi. Ya, batareykadan emas. Necha yil bo'ladi? Platasini o'zi 100 ming so'm chiqadi-da. Aha. Qo'yib berishi bilan 140 ming bering. 100 ga to'g'ri kelmaydi. Hangisini? O'shasini to'g'rilab bering. Masalan. Tashvarishini. Yuz ming platani o'zida 30 ming so'm xizmat bering ular. Отмотка chasi bilan birga qo'yib yuboryapman-da. Hop, charchamanglar, hop.